qadim tarixda Chirchiq daryosini arab geograflari Nahri Turk, ya'ni Turklar daryosi deb ta'riflashgan. G'azalkentdan to Chinoz tumanigacha bo'lgan daryo bo'ylari o'zining xushmanzara tabiati, bog'u rog'lari bilan e'tiborga tushgan. Nahri Turk degan iborani bejizga ishlatmadik. Toshkent va Toshkent viloyatining uzoq tarixi Chirchiq daryosi bilan uzviy bog'liqdir. Biz bugun katta daryoning uzoq tarixi haqida emas, uning tabiati, ekologik holati haqida so'z yuritmoqchimiz. Biz Chirchiq daryosining bosh inshootidamiz. Chirchiq daryosi Toshkent va Toshkent viloyatining asosiy suv manbai hisoblanadi. Bugun kunda Chirchiq daryosining suvi kamayib bormoqda va uning atrofidagi mintaqa hududlarda ham ekologik vaziyat juda ham og'ir. Ko'rsatuvda Chirchiq daryosining ekologik holati va bu borada olib borilishi lozim bo'lgan muhim vazifalar haqida so'z yuritamiz. Chirchiq daryosi shu yerdan taqsimlanadi. Biz hozir bu jarayonni birgalikda kuzatamiz. Biz boshqaruv pultidamiz. Shu yerdan turib Chirchiq daryosi hududlariga taqsimlanadi. E'tiborli jihati shundaki, suv taqsimlash innovatsion texnologiyalar yordamida amalga oshiriladi. Qancha suv sarf bo'lyapti? Buni ham zamonaviy kompyuter yordamida bilib olish mumkin. Yuqori Chirchiq suv inshootlari boshqarmasining 1-bo'lim boshlig'i Sirlibek O'rozimbetov bizga Chirchiq daryosining taqsimlanishi va hajmi haqida gapirib o'tdi. Bizani 6-ta kanallarimiz hamda daryolarimiz bor. Shu kanal va daryolarga suv taqsimlab beramiz. Chirchiq daryosida 14-ta darvoza joylashgan. Hammasi hozirgi innovatsion texnologiyalar yordamida mana shu yerda dispetcherlarimiz o'tirgan holda qancha suv ketayotgan sarfini aniqlab shu darvozani ochish, yopish imkoniyatiga ega. Toshkent va Toshkent viloyatini suv bilan ta'minlab kelayotgan asosiy suv tarmog'i bu chap qirg'oq Qorasuv kanali hisoblanadi. Bu kanaldan hozirgi kunda qancha miqdorda suv oqib o'tmoqda? Chap qirg'oq Qorasuv daryomizga hozir 33 kuba suv berilyapti hozir. Vegetatsiya davrida oldingi paytlarda mana 180 gacha suv berardik. Hozirga kelib suvimiz kam, vegetatsiya paytida ham 140 kuba suv beryapmiz. Nega bizga keladigan suv kam tepadan? Global ekologik o'zgarishlar va tabiiy jarayonlar sabab oldin sekundiga 180 metr kub me'yor hisoblangan suv bugungi kunga kelib sekundiga 140 metr kubga tushib qolgan. Chorvoq suv omboriga shu qor, yomg'ir orqali suv yig'iladi. Shu qor, yomg'ir bo'lmagandan keyin o'z chorvoq suv omboriga ham suv kam tushadi. Mutaxassislarning fikriga qaraganda, daryo va kanal qirg'oqlarining betonlashtirilmagani sababli ham suv yo'qotish ko'p kuzatilmoqda. Xo'sh, to'g'ondan oldin va to'g'ongacha suv qaysi yo'llardan oqib o'tadi? Qazilkent suv to'g'onidan bizada Parkent kanaliga suv beradi. Yana bir Qozog'iston Respublikasiga suv beradigan kanalimiz bor, bu Keles kanali. Pastga qarab yana kelgandan keyin 7-GESdan bizga Polskiy Shit degan kanali bor. Shu orqali 180 kubagacha suv berish imkoniyatiga ega, lekin hozirgi kunda unaqa suv yo'q bunda. Suvning kamayib ketishiga faqat shumikin sabab. Yana bir omillar bo'lishi endi mumkin, u noqonuniy karyer qurib, yerlarni qazib, shunda ko'lmaklar mavjud bo'lib, balkim nazorat qilib yo'lga qo'ysa, shu noqonuniy karyerlarga balkim suvimiz ancha tejalar. Shu daryo taqsimot inshootlarida 40 yillik muhandislik tajribasiga ega Ermaxon Otaqulov ham daryoning ahamiyati haqida yurakdan so'z ochdi. Asosiy vazifasi Toshkent viloyatining yerlarini suv bilan ta'minlab berish. O'shaning uchun bu to'g'ondan foydalanamiz. Biz Qorasuv kanalimizga Toshkent viloyati 6 tumani, Yuqori Chirchiq, Quyi Chirchiq, O'rta Chirchiq, Piskent, Bo'ka va Ohangaron tumanlarini suv bilan ta'minlaymiz. Chirchiq daryosi G'azalkent gidrouzelida katta kichik irmoqlarga bo'linadi. Keles, Bo'zsuv, Qorasuv kanallari shu yerdan boshlanadi. Chorvoq suv ombori plandagi yig'ish sig'imi 2 milliard kubometr bo'ladi. O'shandan Chorvoq suv omboridan keyin boshlanadigan Chirchiq daryosi bo'ladi.
biz daryo haqida umumiy ma'lumotlarga ega bo'lib, uning asosiy o'zanini o'rganishga kirishdik. Qadrli muxlislar, biz Chirchiq bosh inshootidan turib sizlarni suv taqsimlash jarayoni bilan yaqindan tanishtirdik. Endi Chirchiq daryosining o'zaniga tushib, uning ekologik holatini o'rganamiz. Mana hozir biz Chirchiq daryosining muhofaza hududiga yetib keldik. Aynı jarayonda biz hozir Toshkent viloyati atrof muhitni muhofaza qilish boshqarmasi vakili Razbek Hasanov bilan ushbu hududni ekologik holatini o'rganamiz. Bugun daryo bo'ylaridagi tabiat o'rnini ishlab chiqarish korxonalaridan tortib, shag'al qazish karyerlarigacha egallagan. Chirchiq daryosi muhofaza hududiga kelib esa, ahvolni ko'rib yoqamizni tishladik. Maishiy va qurilish chiqindilari esa qadam bosishga joy qoldirmagan. Qadrli muxlislar, biz Chirchiq daryosi bo'yidamiz. Bu hududlar Qibray tumaniga qaraydi. Qadimda ota-bobolarimiz tabiat, havo, tuproq va suvni qadrlab kelishgan. Bu juda ham qadrli bo'lgan. Usiz hayotni tasavvur qilib bo'lmaydi. Bugun zamonaviy 21. asrda esa bu narsa nazarimizda esdan chiqib qoldi. Bo'lmasam bunday holat bo'lmasdi. Biz Chirchiq daryosi bo'yidamiz. Orqamizdagi chiqindilar, uning ortidagi karyerlar Chirchiq daryosini muhofazasini qanday holatga tushib qolganligini bilish mumkin. Biz bugun EkoTime ko'rsatuvida ana shu holatlar haqida mulohazalar yuritamiz. Yana bitta gap. Chirchiq daryosini qadimda ona daryo deb atashgan ekan. Bu qadrli degan eng aziz Chirchiq bu Toshkent va Toshkent viloyatini suv bilan ta'minlab kelgan. Nega biz bu kadar e'tiborsiz bo'lib qoldik suvga nisbatan? EkoTime ko'rsatuvida shular haqida mulohaza qilamiz. EkoTime bu inson va tabiat o'rtasidagi munosabatdir. Ko'rib turganingizdek, Chirchiq daryosini qirg'oq bo'yi muhofaza mintaqalarida ko'plab qurilish chiqindilarini tashlab ketish holatlari mavjud. Vaholanki, ushbu qurilish chiqindilarini tashlash uchun maxsus poligon tashkil qilingan bo'lib, ushbu qoidalarga rioya qilmasdan o'z manfaatini o'ylagan qo'shnoqchidagi haydovchilar va tadbirkorlar ushbu holatni tashkil qilishmoqda. Bu bo'yicha tunukun reyd tashkil qilingan bo'lib, o'sha hududdagi inspektorlar reyd amalga oshiradi. Misol qilib aytishim mumkin, faqatgina bir oy, ya'ni yanvar oyida bunday chiqindilarni tashlab ketish holati bo'yicha 58 ta holat aniqlangan va 20 millionga yaqin atrofida jarima qo'llanilgan. Bu chiqindilar qachon paydo bo'lgan? Bunga nima sabab? O'z qadriyatida suvga tuflash gunoh deb hisoblangan xalqimizga nima bo'ldi? Achinarlisi, bu odatga aylanib qoldi. Nazarimizda jarimaga tortish bilan ish hal bo'lganda, bu yerlar allaqachon obod maskanlarga aylangan bo'lardi. Ehtimol, maishiy chiqindilar suv bo'yiga emas, maxsus ajratilgan joylargagina tashlanishi kerakligi haqida tushuntirish ishlari olib borilsa, balki mahalliy aholini madaniyatliroq bo'lishga chaqirgan bo'larmiz. Jarima bilan cheklanib qolish kerak emas. Masalan, o'sha hududdagi to'g'ridan-to'g'ri aloqasi bor, yaqin atrofda turgan mahallalardan targ'ibot ishlari, mahallalardan tashqari hokimiyat organlari orqali targ'ibot ishlari, vaholanki, mana ommaviy axborot orqali ham targ'ibot ishlarini olib borishimiz kerak. Hozir ko'rib turgan hududimizda, Qibray hududida ushbu joyga kirish yo'llarini o'sha katta texnikalardan yopish uchun temir to'siqlar qo'yilgan. Va shunga o'xshash chora-tadbirlar amalga oshiriladi. Bugun ekologik vaziyat juda dolzarb masalaga aylangani uchun ham tegishli tashkilotlarga aniq vazifalar yuklandi. Bizga aniq topshiriqlar qo'yildi zimmamizga, ya'ni o'sha hududlarda hududni o'rganish avvalambor, qaysi turdagi daraxtlar, qaysi turdagi o'simlik turlari u yerda o'sishi mumkin va ularning sug'orish tizimlarini nazorat qilish. Masalan, daraxt ekilishi mumkin, ammo u daraxt
unishi, ya'ni katta bo'lishiga javobgar inson yo'q edi. Hozir topshiriqlarga asosan o'sha har bir ekilgan daraxtga javobgar belgilanib, o'sha o'sib chiqish uchun barcha sharoitlar yaratilmoqda. Bugun ko'chaga yoki istalgan joyga qarang. Hamma joyda odamlar tashlab ketgan chiqindilarni ko'rasiz. Biz ona yurtimizni muqaddas deymiz. Nima uchun uni toza va ozoda saqlamaymiz? Bugun nazarimizda atrof muhitni muhofaza qilishda targ'ibot tashviqot ishlari yetarlicha bo'lmayapti. Chirchiq daryosi o'zaniga o'sha siz aytgandek o'sha har xil tashkilotlar, sanoat korxonalarining oqova chiqindilari ham tashlanish holatlari mavjud. Ya'ni o'sha Chirchiq daryosi muhofaza mintaqasida joylashgan har xil tekstil tashkilotlari va bu o'sha Chirchiq daryosidagi suvning sifati va tarkibiga juda qattiq ta'sir qiladi. Respublika bo'yicha 240 ta sanoat, yirik sanoat korxonalarining oqova suvlari, lokal tozalash inshootlarini rekonstruksiya qilish va qayta qurish bo'yicha chora-tadbirlar belgilab olingan, ya'ni o'sha tashkilotlarning shaxsan o'zi bilan. Chirchiq nomi tezoqar degan ma'noni ham anglatadi. Daryo million yillar mobaynida o'zi bilan tog'lardan tosh oqizib kelib, o'zanini mustahkamlab borgan. Bu tabiiy jarayonlar kecha paydo bo'lgan emas. Bugun daryoning tabiiy muhofaza hududida noqonuniy shag'al qazish ishlari haddan tashqari ko'payib ketgan. Bu nafaqat tabiiy hududi, balki daryo o'zanini o'zgarishiga ham sabab bo'lmoqda. Biz Chirchiq daryosining quyi oqimi hududidamiz. Yangi yo'l tumaniga qarashli Oqton mahallasi yaqinidan oqib o'tadigan daryo yoqasi axlat chiqindilar bilan to'lib ketgan. Bu mahallani Oqton deyishga ham til bormay qolgan. Chunki oqlik poklik degani emasmi? Biz Chirchiq daryosining quyi qismidamiz. Aniqrog'i Yangi yo'l tumanidagi Oqton mahallasidamiz. Mana bu ko'rib turgan manzara bu aslida Chirchiq daryosining muhofaza hududi bo'lgan. Yillar davomida bu yerda shag'allarni qazib olish evaziga bu yer o'zanini yo'qotgan va mahalliy aholi chiqindilar bilan to'ldirish evaziga mana shu holat yuzaga kelgan. Bu nihoyatda achinarli holdir. Karyer tashkilotlar yuvish xarajatidan qochib, daryo suvida tayyor yuvilgan shag'al toshlarni kavlab olib, mo'may daromad olishadi. Ular shag'alli joylarni topib kavlayveradi. Hatto daryoning muhofaza hududi bo'lgan qirg'oq bo'lsa ham. Natijada bu qirg'oqlar bora-bora odam yashaydigan uy-joylarga yaqinlashib qoladi. Kamiga daryoning suvi ham o'z qirg'oqlarini doimiy yuvib turadi. Bu yerlarga qurilish chiqindilarining tashlanish sababi ham aynan qirg'oqni uylardan uzoqroqda saqlab qolishdir. Shu bois bu yerlarda sun'iy qirg'oqlar shakllanib qolmoqda. Bu muammo bugun eng dolzarbdir. Chunki daryo bo'yida bunday manzarani kuzatish nihoyatda achinarli holdir. Eshitishimizga qaraganda daryo o'zani shu qadar kengayib ketgan ekanki, bora-bora suv qirg'oqda uyi bo'lgan ayrim xonadonlar ostonasigacha yetib kelgan. Tasavvur qiling. Darvozangizdan chiqsangiz, tashqarida yo'l o'rniga daryo va undan suv oqib turibdi. Viloyat uchun ona daryo hisoblanganda. Mayli karyer bo'lsin, bitta bo'lsin, ikkita bo'lsin yoki uchta bo'lsin. Endi bularni qilayotgan ziyoni faqat bu Chirchiqqa emas, butun tabiatga ziyon bu. Suv bo'lmay qolganiga mana shunaqa musullar to'ktirib, sal kengaytirib olishdi oldidan. Menga qarab olgan. Kengaytirib yo'l sal kengaydi. Chirchiq daryosi shaffof bo'lib, mineral ozuqalarga boyligi bilan boshqa daryolardan ajralib turadi. Chunki uning yuqori oqimida daryoga o'nlab buloqlar qo'shiladi. Bir paytlari Chirchiq daryosini suvini ichardik. Endi esa suvni ichish u yoqda tursin, suvga tushishga qo'rqamiz, deydi mahalliy faollardan biri Abdurahmon Umurzoqov. Ana shu ahvolga keldi deyin daryo. Bu daryo shu ahvolga keldi. 12-13 yoshimizgacha ham kasalka degan narsa bo'lmagan. Mana Chirchiqdan suv tashib ichardik. Obkashda bitta paqir. Ichardinglar. Ha, shu Chirchiqning suvini tashib ichardik. 58 yillari shu vaqtlarda suvni tashib ichardik biz. Mana Chirchiqdan olardik. Ha, endi undan keyin sekin-sekin ayada promzona qurildi Sergelida.
teri tozalaydigan joy bor. Ha, uni kislatasi bor. Kislatada yuvadi-yu. Hammasi shunga tushyapti oqovasi. Hozir endi agar shundan kechib o'tsangiz ham oyog'ingizga bir narsa toshib ketadi-da. Shu yoqda tursin, cho'milish yoqda tursin. Kechib o'ting, oyog'ingizga bir narsa toshadi. Ana shu ahvolga keldi-da endi daryo. Daryoning shu ahvolga kelib qolishiga aslida o'zimiz sababchimiz. Vaqtida bu masalaga jiddiy e'tibor qaratmadik. Daryo o'zanlari to'lib toshgan paytda bu yerlar tokzor, terakzor bo'lardi deb eslaydi Abdurahmon aka. Endi ulardan nom nishon qolmagan. Uzumzorlar bo'lgan, olchazor, uzumzor shunaqa zo'r bo'lgan. O, endi hozir qatta desam bo'ladi. O'sha narigi tosh turibdi-ku, mana tosh. O'sha kechan jar o'sha yerda edi. Sirsodi jar. Bahorda suv toshkanda unda u mana nimalar dacha pachalar yo'q edi. Narib etdi, ko'z ilg'amay qolardi suv shunchalik ko'payganda. Endi hozir to'lib oqardi-da. Hamma narsani ham me'yori bor. Oxiri bor. Ko'p joyda uje tuproq chiqyapti-da. Shag'al ham qolmadi. Bu holat noto'g'ri shag'al qazish evaziga paydo bo'lgan. Lekin har qanday vaziyatda ham axlat chiqindilari bilan daryo o'zanini to'ldirish noo'rin. Yuqorida ta'kidlab o'tganimizdek, Nahri Turk deb ta'riflangan ona daryoga bunday bepisandlik yarashmaydi. Oldindan oqqan suvning qadri yo'q degan ibora aynan bugun Chirchiq daryosiga aytilgandek tuyuldi nazarimda. Chunki mana bu holatni biz boshqa yerda kuzata olmaymiz. Faqat mana shu Chirchiq daryosi bo'yida kuzatish mumkin. Daryoga axlatni tashashni hech narsa bilan oqlab bo'lmaydi. Bugun Chirchiq daryosi bo'ylab mana shunday manzaralarni ko'plab kuzatish mumkin. Bu nihoyatda achinarli holdir. Men ahvolni qaranglar, bu yerda 2 km yuringlar, naryolar ham hech yurib olmaydi. Stalba ham yo'q, bunda qaraganda chirog'i ham yo'q. Axlat vobshe hidigichida bo'lmaydi. Mana ertaga chivin bosadi. Mana bahor kelyapti, chivin bosadi, to'g'risini aytsam. Mana shunaqa ahvol. O'shanda yashab kelyapmiz. Hamma kelinlarda 3-dan 4-tadan farzandi bor. Chirchiqdan qo'rqamiz biz ham. Men bunaqa musorni ko'rmagandim. Kechas keladi, hamma uyquda bo'ladi. Odamlar begona mashina kelib musorni to'kib ketadi. Biz uni 2da 1da chiqib ko'ra olmaymiz-ku. Musorda endi musor bu xonadan chiqqan musorlar emas ular. Demak, tashqaridan keladi. Qurilishlardan kelgan musorlar bor, tashqaridan kelgan musorlar bor. Bizani kelinlar bunaqa ish qilmaydi. Biz hovlidan o'ri ko'vlab qo'yib, o'sha yerga to'kamiz hamma musorlarni. Bitta narsa iplos narsani o'ynab qolsa, tamomdi, ertaga infeksiya orttiradi, o'z-o'ziga qiyin. Mahalla gapirganmiz. Azgina sal to'g'irlab beraylikchi bo'lsa, hokimiyat tarafidan ham tekislab beraylik deganmiz. Bu ishlar qilishmagan. Chirchiq daryosida bundan bor yo'g'i 20 yil avval baliqning 10 dan ortiq turlari bo'lgan. Bu joylar esa yovvoyi o'rdaklar makoni hisoblangan. Qazan, laqqa baliqlar, karaslar, endi baliqda hamma turi bo'lgan. Qirilib ketdi baliq. Qanaqa o'rdaklar bo'lardi. O'rdak yo'q. Nimaki unga ham bir toza yemish kerak-da, toza suv kerak. Ular odamlardan ham aqlli, menimcha o'zi uchun. Albatta, bu kabi muammolarni faqat ma'muriy yo'l bilan hal etib bo'lmaydi. Bunga yosh avlod qalbida ona tabiatga daxldorlik hissini tarbiyalash orqali erishish mumkin. Daryo o'zanida karyeralar shu qadar ko'pki, ularning sanog'iga yeta olmaysan. Qaysi biri qonuniy, qaysi biri noqonuniy bilib bo'lmaydi. Hamma narsada me'yor bo'lgani yaxshi nazarimizda. Karyeralarni qisqartirish kerak. Qisqartirish kerak. Undan keyin mana bunaqa joylarda tekislab,
Bunga odam qo'yish kerak, bu to'kmasin deb. Bo'ldi endi, bu endi yig'ishtirish kerak-da bunaqa narsalarni. Shuning uchun endi hamma narsani joy-joyida bo'lgani ma'qulda, me'yorida bo'lgani ma'qul. Endi shu me'yorga keltirish kerak shu karyeralarni. Chek qo'yish kerak, ya qisqart, mayli, davlat uchun kerak bo'lsa, davlat o'zi uchun keraklisini qoldirib, qolganini yo'q qilish kerak. Ona daryo Chirchiq yoqasida yuzaga kelgan bu holat nafaqat ekologiyani, balki ko'ngillarni ham buzmoqda. Ey, kelmayman kimish Chirchiqqa. Divozda ham kelmayman. Nimaiki kelsam kayfiyatim buziladi. Bizni daryomiz qanaqa edi, bu daryo qanaqa. Endi birovni yomonlashmasin, mayli, ularda ham rus nasibasi bor. Lekin hammasini o'zi joy-joyi, me'yori mayli, to'rtta qolsin, to'rttasi qolsin. O'sha ham yetkazib beradi kerak bo'lsa. Bir paytlari Chirchiq daryosi nihoyatda shaffof bo'lgan, ya'ni ichimlik uchun yaroqli bo'lgan. Bugun nazarimizda suvning tarkibi o'zgargandek, suvning rangi o'zgargandek. Biz o'zimiz uchun suvni tarkibini o'rganish maqsadida undan olamiz. Va buni laboratoriya jarayonida tekshiramiz. Xo'sh, suvning tarkibida nimalar bor? Bu biz uchun nihoyatda muhim. Oz miqdorda suvning rangi o'zgarganligi bilinmas ekan, lekin baribir laboratoriya jarayonida buni aniqlash mumkin. Tasvirga olayotgan jarayonning o'zida daryoning narigi qirg'og'ida bir ekskavator hech kimdan tap tortmasdan daryo o'zanidan shag'al qazib, yuk mashinasiga ortardi. Biz bu jarayonni yaqinroqdan kuzatishga qaror qildik. Daryo o'zanlarini tozalash jarayonida qum shag'al materiallarini qazib olish bo'yicha buyurtmachi sifatida Xavfsiz daryo davlat unitar korxonasi tashkil etilgan. Biz ushbu tashkilot xodimlari bilan Chirchiq daryosi bo'yidagi bugungi vaziyatni o'rgandik. Xo'sh, daryoda qachondan boshlab qum shag'al qazib olina boshlangan? Bugun Chirchiq daryosi suvining minerallik tarkibi qanday? Bu haqida ko'rsatuvimizning kelgusi sonida bilib olasiz.